Alo. Nima qilding? Tegma, tegma. Oyijon. Uyingga taqib ketasan. Nima qilyapsizlar? Yechmaysan. Bolalar bilan uyda o'ynayapmiz. Tushundingmi? Ha, yaxshi. Yusuf tayyor bo'lib tursin, olib ketaman. Kirmaysanmi? Yo'q, o'rtoq. Tegma. Tegma, Nima yechma. qilib qo'yding? Tegma. Voy. Yusuf, adang kelibdi. Tashqarida. Ko'chada ekanlarmi? Hmm. O'zlari ketdilar. O't. Bo'pti. Bitti. Bitti. Tegmaga hop. E, Nima? nariyoqqa o'tir. Hozir yechib yuboraman. Yechma. Yusuf, kurtkani kiyib olgan, sovuq. Hop. Rashqosmi? Nima bo'ldi? Nega sen unga teginyapsan? O'rtog'im. O'rtog'ing? Qiz bola bilan o'g'il bolani o'rtasida do'stlik bo'lmaydi, tushundingmi? Hop.